안녕하세요 여러분. 준비되면 이번 문법 수업을 시작하면 돼요. 아살라무 알레이쿰 바르차게. 아가르 타이요르 볼사잉즈 나바타게 그라마티카무자니 고룹 치카무자. 파케 부궁니 그라마티카무자 오즈벡 틸리게 타시카리 холос, фақат, атига, бошқа ва машу каби маънолорни чиқариб беради. Gapni ishlatilish holati, qaysi ma'noda ishlatilyapti, qanaqa sharoitda, mana shularga qarab tarjimasi chiqariladi. Umuman olganda buni o'zi asli, asosiy tarjimasi mana shu tashqari, tashqarida, tashqari degan ma'noni beradi va bu ot so'z turkumiga qo'shib foydalaniladigan grammatikamiz hisoblanadi. Yemonlar ustida tushuntirib berib ketaman, o'shanda yanada tushunishingiz oson bo'ladi. Xo'p. Birinchi yemon ko'ramiz. Oje, hisaye napagi unun sarami opsosoyo. Kecha firmaga mendan boshqa kelgan odam yo'q edi. Demak, napagi mendan boshqa. Ko'rdingizmi? Mendan tashqari otga qo'shilgan. Va bu joyda aytiladigan ma'lumot bu grammatik qo'shimchamiz negativ salbiy ma'no chiqazadigan gaplarda va salbiy ma'no chiqazadigan so'zlar bilan birga ko'proq ishlatiladi. Umumiy bu gapimizning ma'nosi ham negativ, ya'ni faqatgina bu kelgan, boshqa hech kim kelmagan. Mana shu tarzda davom etamiz keyingi yemon. Patie niozo pakio amugoto opsoyo. Bazimda ichimliklardan tashqari hech narsa yo'q edi. Yo'q. Demak, yosu pake ichimliklardan tashqari hech nima yo'q edi. Bu yerda ham ma'no salbiy va tashqari boshqa degan ma'noni chiqarib beryapti. Va bu gapni siz ba'zimda ichimliklar bor edi xolos degan gapni gapirmoqchi bo'lsangiz ham aynan mana shu gapni tuzsangiz mana shu ma'no chiqariladi koreyslar uchun. Davom etamiz. Oxirgi yemon Sigabeso myochun pagi opsodo iroki charanago issoyo. To'ppa to'g'ri. Hamyonida atiga bir necha bon bo'lsa ham bunday maqtanyapti. Hamyonida atiga bir necha bon bo'lsa ham. Va bu aynan mana shu gapni siz hamyonida bir necha bon bor xolos. Shunda ham maqtanyapti degan ma'noda ham ishlatsangiz bo'ladi. Va umuman so'zma-so'z bu gapni tarjima qiladigan bo'lsangiz, hamyonida bir qancha vondan tashqari hech nima yo'q bo'lsa ham bunday maqtanyapti degan ma'no kelib chiqadi. Lekin biz bunaqa ma'noda ishlatdik buni. Xuddi mana shunaqa. Va yo'rabun bu misollar yetarli bo'ldi sizga buni qanaqa holatlarda, qanaqa ma'nolarda ishlatishingiz kerakligi uchun. Va mana shu joyda aytib ketishimiz kerak. Biz videolarni, darsliklarni iloji boricha grammatikani oddigina, qisqagina qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Chayorobon, onun suobi, yobikajimida, taun suobkaji, anyohi keseyo.